yukarı gel ki el biz bilende. Küçükün tavşanın tavatın dışar bilen. Çöreşemez biz, ne de uçalarda. Ey çok pozitif yigitler. Şirinlikte dengi yok bizler. Tınıp tınçmaz bu bolalar. Yanı yana karşımıza doğacaklar. Marasız kutken bolalar. Pozitif gel bol bizler. Halk hafta zor tövbede. Nordon yine doğacaklar. Bu anıma gitsizden açıldı yok. Ana yurtumuz bol sabah. Assalomu alaykum. Ertalabdan dovuchalar ko'rsatuvi qachon boshlanarkan deb kutib o'tirayotgan jajji tomoshabinlar. Assalomu alaykum shirindan shakar bolajonlar va bizning tengdoshlarimiz. Sizning qarshingizda dovuchalar ko'rsatuvi. Yana efirda. Bugun sizlarga qiziqarli va kulguli qisqasi ajoyib voqealarni tayyorlab qo'yganmiz. Ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Va bizni tomosha qiling. Landi landi. Dovuchalar ko'rsatuvi. Boshlandi. Bizda jismoniy tarbiyada olimpiada bo'ldi. Kecha mehmonga borgandim, shuning uchun kela olmadim. Ha, bilardim, ustoz aytgandilar. O'zingda nima gaplar? Tinch, hammasi yaxshi. Qizlar. Orangizda hech kim tufligini yo'qotib qo'ymadimi? Ha, sotyapsanmi? Yo'q, egasini qidiryapman. Egasini topsam, unga ajoyib sovg'am bor edi. O'lchab ko'rishimiz kerak. O'lchab ko'rsak maylimi? Albatta. To'g'ri kelmadi. Afsus, senga ham to'g'ri kelmadi. Bo'pti. To'xta! Kaliza!
Qo'lingdagi tuflingni men ham bir o'lchab ko'ray. Yo'q, yo'q, shart emas. Balki to'g'ri kelib qolar, to'xta. Yo'q. Yora. To'xtab tur. Mana bu tuflikni sen yo'qotib qo'ymadingmi? Yo'q, yo'q. Men hech narsamni yo'qotib qo'ymadim. Afsus. Men shu tuflikni yo'qotib qo'ygan qizni qidiryapman. Agar uni topsam, unga ajoyib sovg'a bor edi. Ha, o'sha qiz men bo'laman. Men tufligimni yo'qotib qo'ydim. Bu esa meni tufligim. O'lchab ko'rmaymizmi? O'lchab ko'rishni hojat yo'q, chunki menda ikkinchi boy bor. Ushabdi. Seni rosa qidirdim. Ana endi topdim. Kim meni olmalarim o'g'irlayotganini? Agar yana bir marta seni olmalarim oldida ko'rsam, kallangni uzib olaman. Tushundingmi? Bu aniq Zolushka multfilmidan emas. Chi? Voy, hozir olib senga ham olib kelaman, xo'p? Dada, tezroq bo'ling. Bo'ldi, ozgina qoldi. Ora, mana ora. Chaproq. Mana chaproq, mana. Dada, teparoq. Teparoq. Bo'ladimi? Wo, ana. Xo'p. Voy. Oyi. Ho. Topchiqqa kiyib oling. Topchiqqa? Ha. Xo'p, bolam. Bu jon. Lampay bolajonim. Chang qop yutibdi. Qayerda qolib ketibdi? Mana artib qo'yaman. Voy, o'zimni saranjon, sarishta. Bolajonim. Ozodalik bor joyda kayfiyat bo'ladi. Oyi, mana bu yerda chang qolib ketibdi. Voy, hozir artib qo'yaman. Bunisini arting. Xo'p, bolajonim. Xo'p, tushundim. Xo'p. Stakanga gap eshitib oldingizmi? Harakat qilyapman, Dada, stulni to'g'rilamapsiz. Ketdim, shuni qilaman. O'zing ham ishing bor ekan. Ring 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 ring. Banana phone. Ring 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 ring. Banana phone. Oyi, bu nimasi? Nimasi? Oynada qo'l izlari qop ketibdi. Voy, hozir artib qo'yaman. Hozir. Hozirroq arting.
Buldu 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 mana. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing. Merhaba, kiriyle. Maktabga yangi qiz kelibdi-da. Vajoy beka. Xan, doq qoldimi? Qoloq tilbola qabri so'rasam ekan-da. I, bundan oson ish bormi? Borasan, so'raysan, bo'ldi. Qoloq, shunchalik osonmi? Oldiga ko'p boraman, tilbola raqamini qanday so'rayman? Xo'sh. Gap bunda. Joniga borasan, u yerdan bu yoqqa o'tib yuraverasan. Unga kuchliligingni ko'rsatasan. Mana bunday, mana bunday. Qizlarga kuchli bolalar yoqadi. Qizlarga aqlli bolalar yoqadi. Boraqo, boraqo. Boraqo, boraqo. Tanishga ketarmish. Thank you.
buyoq kelaring. Telefonini ber. Ma, ol. Telefonum ham. Navushnikim ham senga tashib chiqsin. Ben de kendim. Bu masam oynan aldı da bir saat boyanıp maktab ki geç kap getirdi. Ay canım doğumda kılmaydı. Ne maya? Çünkü ben onu Allah kaçan boyantır bölgem ben. Keç kalmaydı ha mazı katova. Tohta gitme. Ata keç koydu de. Vay stol dedim, stol demedim. Stop diye. Kol yine bunda. Nene. Gördün mü? Aşında. Devay. Ne acele? Hayır, hayır, hayır. Çenge kere. Gitti. Yo, sekron normal. Medlinroq javob qilsangiz. Bir, ko'ch ketdik. Bo'ladi. Mana, bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarning kayfiyatingizni ozgina bo'lsa ham ko'tara olgan bo'lsak, biz bundan bag'oyatda xursandmiz.
Ko'rsatuvimizni suratga olishda yaqindan yordam bergan Yashnobod tumani 198-sonli umumta'lim maktabiga, Yashnobod tumani Barkamol avlod bolalar markaziga hamda Sharq yulduzlari bolalar va o'smirlar teatr studiyasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Keyingi sonlarda ko'rishguncha, xayr. Shirin toy tengdoshlar bilan uchrashamiz biz. Bu do'stlarda. Ey shop pozitiv yigitlar.